şirketlerim yani business partnerlerim yani aldatışken neydi? Jite alhamdulillah hamara bahut aç ham khush hain is baat se lekar. Uzbekistan asasan Müslümanlar devleti men alıp bargen tanımsız kurar bugün galaba bilan tugadi. Apne dosto pe vishwas rakhiye aur ye aise dost hone chahiye jis tarah se siz aakhirge jo us haqiniz ki kurashing va albatta galaba qozanasiz. Is apne haq ki ladai ke liye kisi se darrne ki zarurat nahi hai, khuda ke alawa kisi se nahi darrna chahiye, Allah ek hai aur usi se darrna chahiye sirf. Biz birovni haqqi uchun kurashmadik, biz o'z haqqimiz uchun kurashdik. Birovni haqqini yeyishdan qo'rqish kerak. Yashasin Hindiston, yashasin O'zbekiston. Va bu qonunning amalga oshishini va uni biz mana shu adolatli ekanligiga ishonch hosil qildik. Va bugungi kunda buni o'zi bir alohida bir tarix. I am Jahir Abbas from India, from Delhi, and from AcuTech Industries, the director of one of the agro food industry. We have basically judiciary issues here in Uzbekistan. Now we from last 4 years we are fighting in Delhi and Uzbekistan, and now today we win this through Uzbekistan judiciary, and we are very much thankful to Uzbekistan judge and judiciary system. Okay, they have really a legal system, and people who who tired to fight the legal ways, this is for those people. You have to be fight until the end. You never leave their legal in between your case. You have to fight. We are fighting from last 4 years, and now today we won the case, and we are very much thankful to the judiciary legal system. Men Jahar Abbas, Hindistonning Delhi shahridanman. Men Hindistondagi kompaniyani rahbari bo'laman. AcuTech kompaniyasining rahbari bo'laman. Men oxirgi mana shu 4 yil davomida Hindiston va O'zbekiston o'rtasida juda ko'p marta safar qildim. Bu yerda men biznes boshlagan edim va meni sheriklarim yani biznes partnerlarim meni aldashgan edi. Men mana shu 4 yil davomida sudga qatnashib, sudda adolat istab O'zbekistonga keldimki, O'zbekistonning bugun qonunlari adolatli ekanligini va bugungi sud jarayonini olib borgan sudya janoblarining adolatpesha inson ekanligiga amin bo'ldim va shuning uchun ham bugun biz sudda g'alaba qozongan ekanmiz. Men juda ham minnatdorman. मैं अपने खुदा का और बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ. खुदा का शुक्र ज़रूर करना चाहिए क्योंकि ये सब कुछ उसी की देन है, और उज़्बेकिस्तान इस्लामी कंट्री है मुसलमानों के लिए, और हम बहुत बहुत इनके कानून को हम मानते हैं, और हमारे लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी. हमने इसको उनके कानून के हिसाब से भी लड़ाई ली, हिंदुस्तान के कानून के हिसाब से भी लड़ाई ली. हमारा खुदा हमारे साथ था. हम 4 साल से हम लड़ाई लड़ रहे हैं, और अल्लाह ने हमें रास्ता दिखाया, और इंशाल्लाह हम आज हम इस पे जीते अल्हम्दुलिल्लाह. हमारा बहुत अच्छा, हम खुश हैं इस बात से लेकर. अल्लाह ताला के खुदा के मैं बेअदद शुक्रगुजार कलामान के माना शो बुगुंगे sodir etilayotgan voqea jarayonlari natijasida men g'olib chiqqanimdan O'zbekiston va O'zbekistonda ham sudga murojaat etgandim. Hindiston qonunlari asosida chiqarilgan qarorni O'zbekistonda buni qabul qilinishi O'zbekiston qonunlarining xalqaro darajada nihoyatda yuksak e'tiborga ekanligidan, ya'niki chet el qonunlarini ham O'zbekiston qonunlarida teng ko'rilishini bundan xursand bo'ldim. Shuning uchun O'zbekiston asosan musulmonlar davlati men nihoyatda minnatdorman, xursandman. Mana shu 4 yillik olib borilgan tinimsiz kurash bugun g'alaba bilan tugadi. मैं उन लोगों के लिए एक सलाह देना चाहता हूं जो हार मान जाते हैं. मेरे ख्याल से अपने खुदा पे विश्वास रखिए, अपने दोस्तों पे विश्वास रखिए, और ये ऐसे दोस्त होने चाहिए जिस तरह से उन्होंने हमारा साथ दिया. बातिर भाई ने हमारा बहुत साथ दिया, और बहुत से लोगों ने जिन्होंने हमारा साथ दिया इस लड़ाई में, हम सबका उनका शुक्रगुजार करते हैं. और हम आगे भी उन लोगों की एक उम्मीद देते हैं कि कभी भी अपनी कोई चीज़ बीच में ना छोड़िए, लास्ट तक लड़ते रहिए. ये लड़ाई आपका पैसा अगर कोई खा लेता है, मार देता है, और आप अपने हक की लड़ाई लड़ते रहिए. आपका हक है, कोई आपका पैसा इस तरह से ना खाए, और उनको सबक सिखाए. ये हिंदुस्तानियों के लिए, चाहे हिंदुस्तान के कुछ लोग जिन्होंने किसी उज़्बेकिस्तानियों का पैसा खाया है, या उज़्बेकिस्तान के लोगों ने जिन्होंने हिंदुस्तान का पैसा खाया है, उन लोगों के लिए ये एक हक एग्जाम्पल है. आपको हमेशा अपनी लड़ाई लड़नी चाहिए, अपने हक की लड़ाई लड़नी चाहिए.
Ben bittan insan açısını Allah'a takdir isterdim ki insan hemşe birinci orunda yaratken Allah Ta'ala'ya şanışını ve şu bilen bir gerekte bana şuna yakın dostlarına şanışını. Ben albatta sorun. Eğer kimdir ki bronta kişi sizin hakkınızı yiyip gitken bulsa, albatta onun ahire geçersiz kuraştığınız gerek. Bu bizim bana şu hazır ki misalımız Hindistanlık, Uzbekistanlık tadbirkarlar için bir misal bulsun ki eğer sizin hakkınızı bronta Hindistanlık yiyip gitse, ya ki bronta Hindistanlık hakkını Uzbekistanlık yiyip gitse, siz ahire geçe uz hakkınız için kuraşın, kuraşın, kuraşın ve albatta galiba kazanarsınız. Bugün bana şunu misalını görüp durup sizler. उज़्बेकिस्तान एक बहुत ही खूबसूरत देश है हिंदुस्तान की ही तरह और यहाँ पे बहुत अच्छे लोग हैं बहुत सपोर्टिव भी हैं आपका मेहमान नवाजी बहुत अच्छा है बहुत अच्छे से मेहमान नवाजी करते हैं हम बहुत शुरू से ही मुझे यह देश बहुत पसंद आया और यहाँ पे कुछ लोग बिजनेस के नाम पे जिस तरह का फ्रॉड करते हैं ये उन लोगों के लिए सबक है जिस तरह का जुडिशरी सिस्टम यहाँ पे है उन लोगों को ज़रूर न्याय मिलेगा और अपनी लड़ाई लीगल सिस्टम पे रखिए हमको बहुत धमकियाँ मिली लेकिन हम अपने हक़ पे हम किसी से डरते नहीं हम अपने हक़ की लड़ाई लड़ रहे हैं हमको धमकियाँ मिली हमको बहुत कुछ मिला लेकिन हम लड़ाई अपनी लड़ रहे हैं और हम लड़ते रहेंगे और हम आज उस पर पहुँच गए कि हम अपना केस जीत गए तो हम इस अपने हक की लड़ाई के लिए किसी से डरने की जरूरत नहीं है खुदा के अलावा किसी से नहीं डरना चाहिए अल्लाह एक है और उसी से डरना चाहिए सिर्फ Yana bir insan açıp açıp isterdim ki deyipti Uzbekistan nihayette güzel memleket. Men mesela şu Uzbekistan'ın nihayette yaxşı görüyorum. Juda ko'p marta kelganman. Ve yana bir marta şu yukarıda gaplarımı takırlayman ki biz birovning hakkı için kurashmadık. Men öz hakkım için kurashdim. Bu dünyada Allah Ta'ala'dan albatta korkuş gerek. Birovning hakkını yeyishdan korkuş gerek. Ve birovga o'zingiz haqqingizni yedirib qo'ymang. Men şu bugün sud kararlardan nihayette mamnunman ki sud hakikaten Uzbekistan'daki adalet parvar qonun bor ekanligiga men ishondim va boshqa kishilarga ham mana shu mening misolimdagi mana shu jarayon ularga saboq dars bo'lishini istayman. मैं उज़्बेकिस्तान के लोगों से सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि भाई वो लोग हिंदुस्तान के लोग और उनके साथ अच्छे दोस्ती रखें अच्छे लोगों से मिलें और आपके यहाँ पे जो गंदे लोग हैं उनको अलग करें और हमारे यहाँ पे जो गंदे लोग उनको अलग करें और एक आप एक अच्छा बिजनेस कर सकते हैं और मेरे ख्याल से मैं सिर्फ यही कहूँगा हिंदुस्तान जिंदाबाद उज़्बेकिस्तान जिंदाबाद Men yana bitta narsani aytishdimki deyapti, umuman mana shu o'zbekistonlik odamlarga aytishni istardimki, hamisha masal uchun Hindistondan o'zlaringizga yaxshi do'st, yaxshi partner topishlaringizni, Hindistonlik odamlarga esa O'zbekistonga kelib yaxshi partner, yaxshi odamlar topishini, bevafo, o'z birovning haqqini yeydigan odamlardan uzoq yurishdan maslahat beraman. Yashasin Hindiston, yashasin Hindiston, yashasin O'zbekiston, yashasin O'zbekiston. आज उज़्बेकिस्तान ने साबित कर दिया कि उज़्बेकिस्तान में न्याय भी है कानून भी है और कानून के रखवाले भी हैं Bugün maşu bugünkü süt jarayonida biz shundarsa ishonch hosil qildikki O'zbekistonda maşu qonun ustuvorligini va bu qonunning amalga oshishini va uni biz mana shu adolatli ekanligiga ishonch hosil qildik. Aj O'zbekiston ne sabit kar diya ki wo Hindiston ka sachcha dost bhi hai. Bugun O'zbekiston shu narsani isbot qildi ki Hindistonning haqiqiy chin do'sti ekanligini. Aj O'zbekiston ne ye bhi dikha diya ki hum apne qanun ko utna hi mante hain jitna duniya ke qanun ko mante hain. Bugun O'zbekiston shu narsani isbotlab berdi ki biz o'zimiz qonunimizni qanchalik nima qilsak hurmat qilsak chet el qonunlarini ham shunchalik izzat qilishini va bu qonunlarning teng bir xil ekanligini isbotlab berdi. Ek jis din se azad Uzbekistan 1991 se bana aaj tak is codex is qanun ko tamil karne mein mujhe lagta hai ki world mein एक इतिहास बनाया है उज़्बेकिस्तान mana shu O'zbekiston 1991-yilda ozodlikka chiqqan bo'lsa mana shu yillar davomida qonunlarni ularni takomillashtirib borib va bugungi kunda buni o'zi bir alohida bir tarix Hindiston ke 1.5 billion logon ki abadi wale desh ka is tarah se qanuni qadr karna ye हिंदुस्तान से हिंदुस्तान के लिए बहुत ही बड़ा फख्र है हिंदुस्तान एक
juda ko'p aholisi bo'lgan, ya'niki 1.5 milliard aholiga ega bo'lgan Hindistonda o'ziga yarasha qonunlari, tartib qonunlari bor bo'lib, mana shu qonunlarni tengligini o'sha Hindistonning qonunini bu yerda tan olmasa biz uchun juda katta muhim. Abbas sahabki 5 sal ki ladai, 4 sal ki ladai aaj sabit kiya ki har ek hindustani ko ya har ek uzbekistani ko apna insaf lene ka haq banta hai. Bugungi Abbas sohibning mana shu sud jarayonida, ya'ni 4 yil 5 yildan beri bu kishining mana shu sudlashib olib borilishi shu narsani isbot qildiki, har bir Hindiston yoki har bir O'zbekistonlik o'zining haqqini albatta talab qilib olishiga, o'z haqqini haqqiga ega bo'lishini isbotlab berdi. Adarniya jad sahab ne aaj qonun ka havala कोडेक्स ए बी सी डी जो जो कोडेक्स था उनके अनुसार फैसला लिया और सोच समझ के फैसला लिया, जिसका हम लोग हजारों साल उनके वो रहेंगे. Bugungi sudya janoblari barcha qonunlarni A, B, S, D va hokazo ularni diqqat bilan o'rganib chiqib, barcha hujjatlarni o'rganib chiqib, uni to'g'ri qaror qabul qilgani uchun biz bu qonundan va bu sud jarayonidan ming yillab mamnunmiz. Surubse qonun tamil O'zbekiston ya Turkiston ne kiya tha, aaj wo fir se itihas ko dohraya gaya. Umuman boshidan boshlab O'zbekistonda, ya'ni umuman Turkistonda qonun ustuvorligining bugungi bir tarixiy jarayonini ko'rdik. Rahmat, rahmat, salomat bo'lasiz. Rahmat, rahmat, rahmat.